dostlar. Yaxşımızsə yaxşı olsun, dostlar. Ertəki bizim məktəbimizdə tədbir olardı. Oşan üçün mənə bugün mənə şunaqa iki ta qağız verdi. Subutda nima vardı bu deyisizlər? Ertəki tədbirgə mən başlıqçılıq qılaman özbekçədə. Mənə məşinci narsanı mən oxub oxub çıxışım kerak. Ümumən tutulub qalmaslığım kerak. Lekin hozir 9-da bizə ham premyer efir qilishimiz kerak, canlı efir YouTube'da. Ve bunu oku, ham bunu okuyman, ham raqsga ham tushimiz kerak ertaga. Nechta qiz raqsga tushasizlar? 4-ta. Men Akmaral Muslima Nasiba. Hamma maktab bo'yicha polniy bayram anaqami? Yo'q, obshiy bo'ladimi? Ha, maktab bo'yicha bayram. Katta sinflar qiladi uni. Ertaga katta sinflarnikiman. Katta sinflarniki emas, faqat katta sinflar qiladi bayram. Ha, sizlar prosta o'tki chiqib qatnashasizlar shunda? Anaqa, ertaga abitdan keyingilarga dars yo'q umuman. Dam uje. Qanaqa kiyim kiyasizlar? Prokatga kiyim olaman debdilar. Siz u topgandirlar, uje Akmaralga rasmni tashlaraman degandirlar-da. Hozir so'rab ko'ramiz Akmaraldan ham. Hozir do'stlar, men sizlarga shuni o'qib beraymi? O'qichi qani. Hop, mana birinchisi, bu ikkinchisi. İkide boşluğu buladı. Bittesi hazırcı, bittesi özbeyce. Hazır etbiremen. Adamlar bu adamlar, bağda bitken bu adamlar, eşitmedim demenler, Navruzunu alkışlayınlar. Sayıdan keş kalmayınlar. Bazarlar bolsun döken, halkımız eksin ekin. Hunarman tokasıflar, çevar oğuk halva gerler. Barca barca engiz bugün, sayıdan keş kalmayınlar. Bugün shodiyona, Navro'zi olam, orziqib kutilgan navbahor to'yi. Assalom yangi yil, assalom bayram. Senga atalguvsi yuraklar kuyib, yuraklarga solib hayajon eshik qoqar biz kutgan mehmon. Yelkasida bayram libosi, qo'llarida ochil dasturxon, daradashga bag'ishlab chiroy yurtga keldi yana ko'klamoy. Keyin assalomu alaykum aziz ustozlar, qadri ishchi xodimlar. Oy qadrli. O'shalar hammasini-chi aniq qilib yodlab olishing kerak-da. O'tda tutilib qolsang, voy sharmanda bo'ladi. Qadrli. Yodlab olishing kerak-da hammasini. Qog'ozga qarab aytasizlar, baribir. Qo'lingizda aniqqa o'shib olasizlar, menimcha nima edi? Hayr. Baribir odam hayajonlanadi, to'g'rimi? Qadrli ishchi xodimlar va bilimga chanqoq o'quvchilar. Bahor bayramingiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum shodiyonamiz ishtirokchilari. Sizlarni Navro'z, bahor, ezgulik, mehr, oqibat va saxovat bayrami bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Keldim. Bugungi she'r va g'azallar, kuy-qo'shiqlar barcha sizlar uchun. Dar haqiqat Navro'z yashnash va yosharish bayrami, tabiatning uyg'onishiga guvoh bo'lmas yangi kunning boshlanishidir. Navruz farsça söz bolib yangi kun degan ma'noni anglatadi. Sharq xalqlari tomonidan yilning 21-mart kuni kecha va kunduz tenglashgan kun yangi yil Navruz bayrami sifatida keng nishonlanadi. U dehqonlar uchun ekin-tikin ishlarining boshlanish pallasiga to'g'ri keladi. Buyuk mutafakkir bobomiz Alisher Navoiy bu kunni shunday ta'riflaydi. Vasli aro ko'rdim deng emish bo'yi yusochi. Tun kun ekan zohir olur bo'ldi chu Navroz. Qiyin ekan. Mustaqillik yillarida bu ko'hna bayramning ikkinchi umri boshlandi. Navroz bayrami ilgari hech qachon ko'rilmagan ko'klam va shukuhla madaniy hayotimizdan munosib o'rin oldi. Ha, Navruz bayrami xalqimizning qadimiy va o'lmas an'analarini o'zida jo qilgan milliy bayramimizdir. Bugungi shodiyona kun bilan barchangizni yana bir bor tabriklab, tadbirni ochib berish uchun so'z navbatini 30-chi maktab direktori, hurmatli ustozimiz Zokir va Zulfiya Sharifjonovaga beramiz. Sanchi qara sahnaga chiqasan. Chiqqanda sirozi odamlarga omdan qilib qarab hayajonlanib ketmaganda, chunki ovozing qaltirashga tushadi. Baribir odam mana ko'pchilikni anaqasi bosadi-da odamga. O'shaning uchun chiqqan paytda ish narsaga ahamiyat bermaganda, faqat o'sha o'qiyotgan narsangga qaragan bo'ldi. Chunki agar bitta chalqib ketsang, uji bo'ldi, ani so'zlaring ham chalkashib ketadi. Aytayotgan narsang ham anaqa bo'lib ketadi, chalkash bo'lib ketadi. Ki hali buyog'i ertaga anaqa yozladi. Nechinchi sinflar chiqishi? Qaysi raqamda?
Xo'p, keyingisi. Bugun yaxshilab yodlagan shuni. Bugun Navruz bayrami, zo'r tantana, hamma shod, ona yurtda quvnaymiz, baxtiyormiz, umrbod. Navruz keldi yurtimga, dadalarga shoshaylik. Keling do'stlar, barchamiz kuy qo'shiqlar kuylaylik. Mandan keyin o'sha qozoqcha aytiladi-da, O'zbekcha, qozoqcha qilib aytiladi, chunki sizlarning maktabingizda qozoq sinflari ham bor, o'zbek sinflari ham bor, to'g'rimi? O'shaning uchun. Har xil xalqning o'ziga xos qadriyat Qadriyat an'analari bor. Ular millat bilan birga yashaydi, birga ulg'ayadi, taraqqiy topadi. Xalqimizning tarix va madaniyatining bir bo'lagi bo'lgan Navruz ham har yili yangilanib borayotgan ulug' va navqiron bayramdir. Alisher Navoiy Navruz haqida gapirar ekan, har tunning qadri o'libon, har kunning o'lsin Navruz. Bugungi bayramni ko'taringki ruhda o'tkazish uchun maktab, bahorni sog'ingan qalblar uchun ko'klama haqidagi qo'shiqni e'tiboringizga havola etamiz. Bir ikkitasi borgan-da. Ularga navbat berasizlar, ular yetib bo'lgandan keyin yana qaytib chiqasizlar-da, keyin yana anaqa keyingi sahna ko'rinishlarini aytasizlar-da, shunday. Yurtda ilhom, agarchi kim topolmay qolsa-chi, voy yomon bo'ladi. Lekin men baribir voy yomon bo'ladi qo'shim kerak. Xo'p, o'shani gaplashmadinglarmi? Aniq bo'ladimi, yo'qmi deb. Yo, aniq bo'ladi lek. Men milliy kiyim topmadim-ku. Topmading-ku sen o'zi aytding, o'qituvchimiz o'zi qilar ekan deb. Voy. Hozir prokatga olsanglar. Yo'q, prokatga topolmasak o'ynamaymiz-ku. Ha. Men baribir boshlovchiman-ku, milliy kiyimda bo'lishim kerak. Qo'shnilardan so'rab ko'rish kerak. Qo'shnilar jinni kunduz kuni aytmaysanmi shuni? Telegramda yozib ko'ring, balkim bordir milliy kiyim. Kimda bo'ladi bitta? Anu Zulayxolada bordi, anu kun men bilaga berib turishgandi. Ha, unda o'sha Zulayxoga chiqasan-da hozir. Hozir Telegramda yozib ko'ring. Hozir to'xtab turinglar do'stlar. Bo'pti, o'qib ola qoling. Milliy qo'yni qidirishga ketib qolmoqchiman, videoni to'xtatib. Xo'p, o'qing. Yurtdan ilhomimga, oy, men anaqa berilib ketdim-ku. O'sha berilib etishing kerak-dasiz. Birdek aziz menga yozing ham kuzing bu kun bahoringa she'r aytmoqchiman. Vatanim muborak bo'lsin, Navruzing. Boshingda hurriyat quyoshing bordir, o'z tug'ro bayrog'ing yurtdoshing bordir. Maqsading, g'ayrating, bardoshing bordir. Vatanim muborak bo'lsin, Navruzing. Navruz yangi kun, yangi fasl, yangi yil demakdir. Xalqimiz uni yilboshi deb ham ataydi. Navruz bilan Navruz biz uchun millatning ulug' kuni, yosharish, yangilanish, yuksalish bayrami bo'lib qolaveradi. Navruz shunchaki bir bayram emas, u millatning tarixi, falsafasi, madaniyati va san'ati, tafakkur tarzini o'zida mujassam etgan ayyomdir. Darhaqiqat, mustaqillik sharofati tufayli bu ulug' bayramning tiklanishi xalqimiz uchun unutilmas voqea bo'ldi. Navruz bayramida odamlar bir-biriga yaxshi tilaklar bildiradi. Yoru birodarlar, qarindoshlar didor ko'rishadi. Mehribonlik uylarida saxovat besh yurtdoshlarimiz ko'magida turli xayriya tadbirlari o'tkaziladi. Navruz bayramida tabiat uyg'onadi. Bugungi tadbirimizning bahoriy bayram. Bugungi tadbirimizga bahoriy bayram bo'lmish. Bo'ldi. Endi so'rash kerak. Hastaqda turinglar do'stlar, biz so'rab ko'raylik, bormikan? Do'stlar, hammani kirib kelayotgan Navruz bayrami bilan tabriklayman. Yaxshi nishonlab olinglar. Va do'stlar, sizlar qanaqa tadbirga qatnashdinglar yoki qanaqa raqs o'ynadinglar yoki ashula aytdinglarmi, she'r aytdinglarmi, boshlovchilik qildinglarmi, hammasini kommentariy yozib ketinglar. Menga bu judayam qiziq. Va do'stlar, ertaga men bayramni yaxshi o'tkazib olay, o'shaning uchun menga omad tilanglar. Hayajonlanmasdan yaxshi bo'lib, yaxshi boshlovchilik qilinglar. Endi biz shu bilan videomizga yakunlaymiz. Bu videomizga yoqqan bo'lsa, like bosing, podpiska, kolokolchik bosib turing, do'stlar. Xayr, sog'man bo'linglar.